Oxirgi tajribalarimdan shu narsaga amin bo'ldimki, mana shu farzandsizlik muammosi bilan qiynalib yurgan oilalar 7 yil, 10 yil, 13 yil, 14 yil, 19 yilligini ham ko'ryapmiz. Shu bir hayotini bir mana shu bosqichida, masalan bir er-xotin bir 50 yil, 60 yil birga yashasa, umr ko'rsa o'rtacha, shu mana shu farzandsizlik muammosi qiynab yurgan paytlarda bu oilaga bir yaxshi do'st kerak-da. O do'st unga to'g'ri yo'l ko'rsata biladigan bo'lish kerak. Ya'ni o'sha o'ziga do'st sifatiga yoki o'zini akasi yoki ukasi yoki singlisiga qanaqa yordam bera olsa, xuddi shunaqa yordam beradigan bir doktor kerak. Va o'sha doktor uni do'sti bo'lish kerak-da. O'sha ko'prikdan olib o'tib qo'yish kerak. Yana doktor o'zini ishiga qaytish kerak va bemorni o'zini hayoti bilan shug'ullanib ketish kerak, boshqa ish, hayot tashvishlari bilan. Bu farzandsizlik muammosi insonning hayotini ham o'zgartiradi, ijtimoiy holatiga ham ta'sir o'tkazib, bir kelajakdagi rejalarini, kelajakdagi boshqa bir planlarini nima deydi, buzib yuborishi mumkin. Men hamkasblarimdan ham iltimos qilardim va shunaqa bemorlarimdan ham iltimos qilardimki, o'zingizga yaxshi do'st topishda adashmang. Yaxshi do'st sizni og'ir kuningizda ham, yaxshi kuningizda ham birga bo'lish kerak. O'sha shu bir shunaqa bir og'ir kuningizda sizga bir to'g'ri yo'l ko'rsatadigan, sizni shu muammoingizdan olib chiqib ketadigan, sizni farzandli bo'lishingizga yaxshi yordam beradigan yaxshi do'st, doktor toping va shu tanlovda adashmaslikka harakat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardim.